Puli bordir, yo tili bordir. Men tavakkaltu alalloh. Hasbinallohu va ni'mal vakil. Hasbinallohu va ni'mal mavla. Hasbinallohu tavakkal. Allohga tavakkal qildim, o'zi himoya qilib oladi. Lekin yo'qotaman deganda Xudo ichidan quritadi uni. O'sha qurolini olib yo'qotaman deb yozaman degan ruchkasini olib harakat boshlasa yo qadamini boshlasa, qilmasdan turib Xudo ichiga g'ulg'ula solib qo'yadiki, o'zini qo'rqitib qo'yadi. Shuning uchun men qo'rqmay gapiraman. Ammo meni falon joyda tog'am, falon joyda amakim yo'q ziyolik. Meni himoyamda turadigan. Vahobiy desa ham, hizbiy desa ham, boshqa desa ham cho'chmayman. Nimaga? Ahli sunnadaman. Otamning bir gapi bor, rahmatli aytardi. Bolam, diniy xizmatga chiqib ilm o'rganyapsan-u, shu to'rtta mazhabdan, Hanafiydan biror joyga chiqsang rozi emasman deganlar. Shu menga kifoya qiladi. Otaning rizosi bilan Allohning jamoli, Rasulullohning shafoati bor. Rizosi bo'lmasa hech narsa yo'q. Men bu gapimni faqat bu yerda aytmayman. Boshqa boshqa joylarga ham borsam aytaman. Yo'paramga kelaver. Hali aytadi, lo'pimga chiqdik-yu, javobim bor unga. Hizbiy bo'lsa kitobini ko'tarib kelsin, Vahobiy bo'lsa kitobini ko'tarib kelsin, Akromiy bo'lsa kitobini ko'tarib kelsin. Javobim naq. Aytgan gapimga javobim naq. Benamozdan kitobini ko'tarib kelsin. Unga naq javobim. O, meni mol deb qo'yding domla deb soqolimdan ushlab bir burnim yerga ish qo'yaman desin, ko'rsatib qo'yaman qanaqa qilib ishkashlikni. Shuning uchun azizlar, islomni tabliğ qilishlikka qo'rqmang. Gapiring. Avval uyingizdan boshlang. Bir tovoda oshayotgan, bir dasturxonda o'tirgan opa singil, aka ukangizdan boshlang. Uni sim kiyaman deyotganni simini yeching, lozim kiygizing oldin, abera olmasdan. O sochini qirqib, kim uchun qirqiydi? Ayting, sochini qirqayotgan kim uchun qirqiydi? Siz uchunmi, siz uchun baribir u. Sochi uzun bo'ladi, kalta bo'ladi, qizingiz, xotiningiz sizga baribir. U sizdan boshqasiga qirqib ko'rsatmoqchi. G'ururing bo'lsa qirqitma. U xotining, o'sha singling, o'sha onang sendan boshqasiga chiroyli ko'rinmoqchi. Buni orqasida nima turibdi? Zino turibdi. Qaysiki bir erkak qizini, kelinini, xotinini, opasini, singlisini shim kiyishga rozi bo'lsa, o'sha opasini, xotinini, singlisini boshqa erkak bilan benikoh yotishiga rozi bo'ladi shu. Men yaqinni gapiray, men hamiyatsizligini gapiray. Lekin shariat masalasini olib qarasa, qaysiki bir ayol erkakcha kiyinsa, qaysiki bir erkak xotincha kiyinsa, Xudodan la'nat oladi unga. O'zi rozi bo'lib shimni bersa, shu qiz shu shimni kiyib ko'chaga chiqib, to qaytib kelib 7 kunga dovur, shu ota bilan, shu opoqi bilan, shu dada bilan, shu aka bilan, shu ukani ustiga Xudodan la'nat yog'ilib, teppadan yog'ilib turadi. O'zingiz hoji voy bo'lib, hoji aka bo'lib, hoji opoqi bo'lib, o'zi ro'zador bo'lib, o'zi namoz o'qib, xotin bola chaqangizni bunday qilib kiyintirib olib o'tirib, men shu bilan maza qilyapman demang. Ketdi, uni yuvib turibdi. Sizni qilgan ibodatingiz ustiga mavzu to'kib turibdi qizingiz. Kelining. Shim kiygani bilan ko'chaga chiqarib olib, chiqib olib, stolchani qo'yib olib, o'tganlarni chaynab gapirishi bilan tugatyapti. Lekin o'rmonga o't kelsa, ho'ling ham, quring ham yonasan, teng yonasan. Balo kelsa chuvomaga. Namozxonlar bir tarafda, benamozlar bir tarafda qolmaydi, hammamiz teng yonamiz. Yer yuzida hammamiz teng yetadi. Mana o boshqa mamlakatlarni qarang. Suv olyapti, o't ketyapti, to'pon kelyapti, yer qimilyapti. Nimadan? Ularni ustida duo qiladiganlari yo'q. Yarim kechada turib o'ylab, mamlakati, vatani, farzandlari haqida ey Parvardigor, shular namoz o'qimayapti, ibodat qilmayapti, o'zing hidoyat qilgin, boshimizga balo yubormagin. Arozi va samoviy balolardan himoyangga olgin deb duo qilibdiki, shularni duosi bilan yuribmiz. Bularni yomon demaylik. Shular duo qilib yuribmiz. Endi ularni duo qilib turadigani yo'q-da. Cho'qinib tursa, duosini Xudo qabul qiladimi? Ha? Benamoz yursa, ayshatxona, jalabxonalar, qimorxonalar, kazinolarda yursa, ularni yer yutmaydi, kim yutadi? Xudoga shukrki, bilib qo'ying, yo'q, benamoz. Siz namozxonlarning hisobiga yashayapsiz. Xudo taborak va taolo Qur'oni Karimda va payg'ambarimiz alayhissalom aytadilarki, toinki yer yuzida bitta musulmon bo'lar ekan, u mamlakatda balo bo'lmaydi. Ya'ni u mamlakat yer yutmaydi. Qiyomat bo'lmaydi. Musulmon bo'lsa, bitta namozxon bo'lsa. Shuni hisobiga benamozlar yuribsan. Yerdan chiqayotgan gaz, yerdan chiqayotgan boylik hammasi namozxonlar hisobiga Xudo beryapti buni. O'zi Amerikada bo'lsin, o'zi boshqa joylarda bo'lsin, namozxonlarning hisobiga beryapti Xudo. Endi bizga berilgan ulug' bir ne'matga qarang. Dunyoda ikki xil inson bo'ladi. Biri mo'min bo'lsa, ikkinchisi kofir bo'ladi. Xudo kofir qilib yaratmadi-yu. Lekin biz o'sha kofirlarning hayotini o'zimizga havas qilyapmiz. O'shalarga ergashyapmiz. Yevropa, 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 Yevropa deganda sharmahayo, sharmahayo, sharmahayo degan arg'amchilar erkaklik g'ururlari qirqilyapti, qirqilyapti, qirqilyaptiki, islomdagi bo'lgan ko'rsatmalar buzilyapti. Bun bilan biz madaniylashmayapmiz, ma'naviy qashshoq bo'lyapmiz. Ota-bobosini dinini bilmagan ma'naviy qashshoq bo'lyapmiz. Madaniyat emas bu. O bizni ota-bobomiz oyog'iga etik kiyganda u yevropaliklar qamishdan shipay qilib, oyog'ini ipda baylab olib kavish kiyib yurgan ular. Bizni ota-bobomiz ustiga oq yaxtak kiyib shalvar kiyganda ular indeslarga o'xshab baytlarni yopishtirib olib yurgan ular. Bizda ma'naviyat, bizda madaniyat, islomda bu. Qur'oni Karimda har bir din ilmlari, dunyo ilmlari deymiz. Dunyo ilmlari to'g'risida ham aniq hujjat bor. Astronomiya ilmi. Vash-shamsu val-qamar deydi Xudo taborak va taolo Qur'oni Karimda. Mana shu oyati karimalardagi ketgan harflarni matematik hisobida hisoblab chiqadigan bo'lsa, oy bilan quyoshning o'rtasidagi masofa kelib chiqar ekan. Mirzo Ulug'bek bobomiz Qur'onshunos bo'lgan, dinshunos bo'lgan. Har bir o'rgangan narsani Xudoning kalomidan olgan. Yulduzlarning atrofidagi masofasi, yerda katta kichikligi, hammasini Mirzo Ulug'bek bobomiz Qur'onda olgan. Xudo taborak va taolo yer haqida gapirayotganda yerni qanday qilib yaratganligi, yerda atrofi qanchaligi, quyosh atrofida qanchalik aylanishligi, insonlarni mana har bir narsani ishlab chiqarsak, uni qachon buzilishi, qanaqa qilsa tuzatsa, qanaqa nima bo'ladi, nimaga qodirligini yozib qo'yamizmi? Endi kitobi bo'ladimi? Xudo taborak va taolo insonlarni yaratgandan keyin ularni ishlashi, dam olishi, ovqat yeyishi, qanaqa qilib ibodat qilishi, qanaqa qilib yurishligini kitobat qilib qo'ygan. Qachon dam olishimiz kerak, qachon ishlashimiz kerak. Kunduzi ishlab ibodat qilib, tunda rohat olishligimizni yozgan. Shuni hisobini Xudo taborak va taolo chiqarib, yer atrofida quyosh bilan oyni qanchalik aylanishini ham bashar qo'yib qo'ygan. Nechida quyosh chiqadi, qanchada botadi. Qancha vaqt odam ishlash kerak, qancha dam olish kerak, qachon ovqat yeyish kerak. Hammasi Qur'onda kelgan. Ustoz ulug'larimiz bir degani, B degani, yana o'zining raqami bor. Har bir raqami uni hejjalab, qatori qilib, mundarija hisobida, ya'ni raqam hisobida hisoblab chiqsa, yerning uzunligi, yer bilan oyning masofasi, quyosh bilan oy, yerda aylanasi qancha katta kichikligi, yerni kattaroq qo'yganda balkim quyosh boshqa bir vaqtda chiqardi. Yoki bir kun kunduzi 2 kun qorong'i bo'lib ketardi. Yoki yerni kichikroq qo'yganda, 3 kun kunduzi 1 kun qorong'i bo'lib qolardi. Odam dam ololmaydi. Kunduzi uxlasangiz qanaqa uyqu, kechqurun uxlasangiz qanaqa uyqu. Xudo taborak va taolo hammasini hisob-kitob qo'ygan. Biz loh o'zicha aqlli hisoblab biz madaniyatli bo'lyapmiz. Kaltishdan kiyib, erkak bilan xotin ola-bula bo'lib bir-biriga qo'shilib madaniyatli bo'lganingdan undan bitta fermada yashab qo'yamiz dunyolikda. Erkagi ham ayoli ham bir-biridan rashk qilmasa fermada yashab qo'ya oling. Kazarmanni положение qilib.